Да, qo'shildi. Yana bir bor hammaga assalomu alaykum. Bugungi darsimizda sizlar bilan Fibonacci haqida to'liq gaplashamiz. Fibonacci bitta instrument. Fibonacci golden zonalari, zonalar, OT zonalar, OT zonalar hamda 1618 sizlar bilan juda chiroyli dars o'tamiz va разгон zonalar haqida gaplashamiz. Ya'ni Fibonacci'da qanaqa zonalar bilan ishlash kerak, hammasini o'rganib chiqamiz. O'zi Fibonacci nima narsa desanglar, Fibonacci bu bitta taxallus. ChatGPTdan so'rasanglar ham to'liq ma'lumot beradi. Bu bitta taxallus. Ya'ni mana shuni tuzib chiqqan odamga taxallus qo'yib Fibonacci deb aytilgan. Fibonacci bu butun atrofimizda bor narsa Fibonacci. Insoniyat tuzilishi ham Fibonacciga bog'liq. Butun nima deydi, hamma joyda Fibonacci bor. Endi bizada основной kerakli уровень larimiz bor. 05, 0618, 0786, 1618. Man 0786 ga man o'zim ishlatadigan zona 074 ni ham qo'shib tushuntiraman. Xo'p, endi bu uchalasi chuqur tema. Xo'p, endi boshladik. Bizada sizlarda o'rgatilgan bo'lishi kerak, ya'ni uptrend и downtrend haqida tushunchalar berib borilgan. Uptrend va downtrend bu nima degani? Bizada trend minimum H1 time frame'da trend aniqlasak, maksimumlarni перехай qilishi bizaga uptrendda harakatni bildirar edi. Mana maksimumdan narx перехай qiladida, uptrendda harakat qilib ketadi. Bu holatda harakatini davom ettiradi. Xo'p, endi biza shu mana shu trend bo'ylab Fibonacci'ni ishlatishni o'rganamiz. Xo'p, ketdik. Birinchi zonalarimiz 05 0618. Golden zona haqida gaplashamiz. Golden zona bu nima? Основной bizada narx uptrendda impuls korreksiya qilib ketayotganda impuls buyga bo'ladi. A korreksiya sellga bo'ladi. Xo'p, endi korreksiyani tugash nuqtasini biza Fibonacci orqali topib olsak bo'ladi. Ya'ni Fibonacci orqali. Endi xo'p, qay holatda aniqlaymiz? Narx bizada keladi. Maksimumni tana bilan перехай qilishi kerak. Bu holatda maksimum перехай bo'lganidan so'ng Fibonacci'da uptrendda свеча ni soyasidan maksimumga tortasizlar. Minimumdan maksimumga. Ya'ni uptrendda minimumdan maksimumga tortiladi. Shuni adashtirib yubormanglar. Minimumdan tortdim, maksimumga qo'ydim. Trend bo'ylab savdoga kiradigan nuqtamiz Fibonacci'ning birinchi zonasi, ya'ni biz aytdikki 05 0618 zonalari bo'ladi. 05 hamda 0618 zonalari bo'ladi. Narx keladi, qay holatda savdoga kiriladi? Misol uchun Fibonacci'da zonalarimizga kirib kelganda mana 05 0618 zonaga kirib keldi. Bizani savdoga kirishimiz qanaqa? Balansdan kelib chiqib 05 ga как o'rtacha risk limit qo'yasanglar bo'ladi 003 yokida 0618 da ham 003 qo'yasizlar. Minimalga qo'yib qo'yasizlar ikkita zonalarimizga. A keyingi savdoga kirish tartibi qaranglar. Bizada birinchi korreksiyani tugash nuqtasi 05 0618, ya'ni golden zona hisoblanadi. Va ikkinchi основной impuls bilan harakat qiladigan zonamiz 0786 OT zona hisoblanadi. Nima uchun именно OT zona deyilgan shu? OT zona optimal trade entry, optimal savdoga kirish nuqtasi. Ya'ni bu zonalarda ko'pincha SND, SNR, order block zonalari to'g'ri keladi. Shuning uchun OT bu optimal zona, по-любому ishlab beradigan zona. Va keyin qiladigan ishimiz narx 0786 OT zonaga tushgandan keyin o'rtacha riskli savdoga pozitsiyalarni ochib savdoga kirib ketsak bo'ladi. Xo'p, endi take profitimiz qanaqa bo'ladi? Take profit trend bo'ylab. Trend bo'ylab take profit qo'yamiz. Bo'ldi, ketdi. Misol uchun уже bo'ldi. Bu holatda ketdi. Narx impuls bilan buyga chiqib ketyapti va endi yana maksimumni перехай qilgandan so'ng shu tartibda savdoga kirib ketaverasizlar. Maksimum перехай bo'ldi, yana minimumdan maksimum Fibonacci tortiladi. Narx zonamizga kiradi va impuls bilan buy ketadi. Sizlarga именно o'zimni maslahatim, именно biz o'zimiz bozorga ishlash tartibimiz bo'yicha tushuntirsam, maslahat beradigan time frame'im minimum M15 time frame'dan boshlash kerak. Hozir buni rasmini sizlarga tashlab boraverayda hozir. Qanday tashlaydi buni? Yo'q, tashlab bo'lmasa. Xo'p, endi ketdi. Qoida daftaringlarga yozib qo'yinglar, daftaringlar bo'lsa, uptrendda Fibonacci'ni minimumdan maksimumga tortiladi, minimumdan maksimumga. Mana bunaqa qoida yozib qo'ysanglar bo'ladi. 0.5, 0.618 zonalari golden zona hisoblanadi va 0.5, 0.618 va 0.786 zonalarini trend bo'ylab ishlatamiz faqat. Faqat trend bo'ylab. Bu nima degani? Maksimumdan perxay qiladi, minimumdan maksimum Fibonacci tortasizlar, narx shu holatda savdoga kirib ketaverasizlar. Xo'p, bizaga trend o'zgardi. Разворот bo'ldi. Endi разворот ni tushunsanglar kerak. Narx trendni исторический minimum yoki исторический maksimumni перехай yoki перелоу qilsa, bizada bu bozor разворот iga to'g'ri kelar edi. Narx keldida, bizada minimumni перелоу qildi. Hozir 2 daqiqa. Xo'p, endi narx bizaga statistik minimumni перелоу qilib berdi bu yoqga, ya'ni разворот qilib berdi. Разворот bo'lganidan so'ng bo'ldi. Endi biza trend bo'ylab Fibonacci tortishni boshlaymiz. Down trendda maksimumdan minimumga Fibonacci tortamiz. Mana maksimumdan minimumga Fibonacci tortiladi. 0.5 0.618 zonaga kirib keladi narx va harakatni davom ettiradi. Qoida qilib yozib qo'yinglar. Uptrendda minimumdan maksimumga, downtrendda maksimumdan minimumga Fibonacci tortamiz. Adashib ketmanglar faqat jigarlar, ya'ni 0.5, 0.618, 0.786 faqat trend bo'ylab ishlatilinadi. Faqat trend bo'ylab. Xo'p, endi 1.618. Qaranglar, Fibonacci ishlatmaydigan vaqtlaringiz bor. News vaqtida ishlatmaysizlar. News и trendga noto'g'ri tushib qolgan vaqt, ya'ni trendga qarshi ishlanmaydi. 1.618 garant zonalari haqida gaplashamiz. 1.618 garant TB. 1.618 tarixiga to'xtaladigan bo'lsak, misol uchun deylik, bizada globus bor. Va mana globus shu. Mana shu holatda tasavvur qilinglar. Yerda globusi va Ka'bani joylashish nuqtasi globusga sirkul qo'ysanglar, 1.618 zonasiga to'g'ri keladi. Yokida endi tasavvur qilinglar. Misol uchun deylik, mana bu men, ya'ni ikkinchi kameraga qaranglar, mana kameram, telefonimning kamerasini qo'shdim. Ko'rinyaptimi qo'lim? Да, ko'ryapmiz. Endi qaranglar. Insoniyatda bu 1.618 nima uchun kerak? Mana qo'l bukamiz, mana qo'l buklanyapti. 1.618. Yokida oyoq buklanayotgan qismi 1.618. Insoniyatda ham bor bu narsa. Xo'p. Endi qurilishda ham 1.618 bor. Gullarni ochilishida ham 1.618 bor. Любой joyda 1.618 bor. Garant zona shuning uchun. Shuning uchun garant zona deydi. Ya'ni tradingga olib kirilgan. Xo'p, bu qanaqa ishlaydi? Mazmunini tushundinglar degan umiddaman. Endi buni o'zini qoidachasi 1.618 faqat modellarda ishlaydi. Modellarda. Modellar darsi o'tilganmi sizlarga yo endi o'tasizlar? Yo'q, hali model modellar aytyapsiz. Davom etuvchi razворот. Ular o'tilgan. Да, ularni o'tganmiz. Qanaqa mavzular o'tilgan, shuni bitta aytib bera olasizlarmi? Ну, голова плечо larni o'tdik. Hali trendni ichidagi anaqa modellarga kelmadik lekin. Bo'ldi, xo'p. Drop без Demak, rally, rally без drop. Без Shunaqa drop aytyapsizmi? Без drop. Supply demandlarnimi? Yo'q, endi bo'ldim. Yo'q. Mavzuga qaytamiz, bo'ldi, tushundim. Qanaqa mavzuda o'qiganimni tushunib oldim. Demak, modellar bu nima? Biz bozorda ikki xil model bor. Разворот model, uptrenddan downtrendga qo'shimcha tasdiq beruvchi model, голова плечо MW. Davom etuvchi modellar bu trendni davom ettiradi. Ya'ni korreksiyani, har bitta korreksiya model bilan keladi, ya'ni davom etuvchi modellar bilan keladi. Endi modellar deganda, misol uchun, bullish flag bor, bir narx keladi, maksimumni перехай qilganidan so'ng bu tartibda harakat qiladi. Bu tartibda mana keladi. Yoradi, retest buy. Endi bizada bullish flagni aktivlashishi narx modelimizni ichki qismini, ya'ni hozir bunday to'g'ri emas. Resistance line, ya'ni qarshilik liniyasini tana bilan yorgandan keyin tasdiq bo'lib beradi. Xo'p, endi tasdiq bo'lganidan so'ng qanaqa ishlaymiz? Yorib chiqqan свеча ni qaranglar, qoida. Modellarni yorgan свеча ni tanasidan minimumga Fibonacci tortiladi. Modellarni yorib chiqqan свеча ni tanasidan minimumga, ya'ni свеча ni soyasiga tortasizlar. Endi savdoga kirishinglar qanaqa bo'ladi? M1 dan H1 gacha yorib chiqqan свеча ni o'zidan bitta majburiy entry qilasizlar. Ya'ni o'sha свеча ni o'zidan bo'lib bir dona savdoga kirib qo'yasizlar. Buy или sell. Ikkinchi entry Fibo 05 0618 zonalari bo'ladi. Ikkinchi entry. Endi qaranglar. Stop loss Fibo 0 уровень da. Take profit Fibo 1618 dan 10 pips pastga. Pastga. Chunki 100% borib berishga majbur emas. Bu bozorda 100% degan narsa yo'q. Keladi, modellaringizni yoradi. Tanadan minimumga Fibonacci, entryga tushib, narx impuls bilan ketishni boshlaydi. Buni ishlatmaydigan jarayonlaringiz bor. Qachon ishlatmaysizlar? Trendga qarshi newsda ishlamaysizlar, SNR zonalarida ishlamaydi. Qolgan любой vaqtda ishlatinglar, любой vaqtda ishlatinglar. Yokida keyingi model. Model. Голова плечо qanaqa aktivlashni tushuntirib berganlarmi, Muhammad aka? Да. Qanaqa aktivlashadi, e'tiboringlar? Dars qildinglar? Да, darsdan o'tganmiz. Ha, xo'p, o'tgansizlar. Endi menga aktivlashni bitta tushuntirib yuboringlar. Ну, pastdagi minimumni urgandan so'ng orqaga qaytishida aktivlashadida. Agar Endi qaranglar. sellga o'zgarayotgan bo'lsa, minimum urib, maksimumga yetmasdan qaytadi. Endi qaranglar. Как biza shu mikrofonni o'chirib turamiz. Uzr. Endi biza mana shu mavzuga bitta qo'shimcha qilamiz. Ya'ni mana ham tizimim shunday qo'shib ketamiz. Modellarni bitta aktivlash qismi bor. Muhammad akam ham noto'g'ri tushuntirmaganlar, zo'r tushuntirganlar. Iloji boricha голова плечо da ikkita yelka bitta zonadan kuch olishi kerak va голова плечо modelimizni qorin qismi свеча tana bilan yorib bergandan keyin bizga tasdiq bo'lib beradi, aktivlashadi. Ikkita yelka ana bitta zonadan kuch oldimi? Всё. Ikkita yelka bitta zonadan kuch oldimi? Tamom, голова плечо qorin qismi minimum tana bilan yoriladi, всё нормально, aktivlashadi. А потом sizlar mana shu свеча ni tanasidan shunday maksimumga qo'yasizlar, ketadi. Bitta retest, дальше 1618 qarab ketadi. Bu голова плечо. Yokida keyingisi M разворот modeli aktivlashish, ikkita maksimum bitta zonadan kuch olishi kerak va qorin qismi tana bilan yorilishi kerak. Mana bizada ikkita maksimum bitta zonadan kuch olgan va qorin qismini свеча tanasi bilan yorishi kerak. Mana bu holatda. Tanadan Maksimumga tortasizlar, entraga chiqadi, narx oqishni boshlaydi. Mana 1.618 qanaqa ishlatiladi. Yoki W. Ikkita minimum, bitta zonadan kuch olishi kerak. И narx buyga qarab ketadi bu holatda. Xo'p, nazariya tarafdan kimda qanaqa savollar bor? Hozir endi men bitta ozroq разгон, o'zimni разгон qilish usulimni bitta o'rgatib qo'yaman. Keyin реальный bozordan shuni o'rgansak bo'ladi. Mana bu yerda ham narx maksimumni перехай qilgan. Minimumdan maksimumga Fibonacci tortsa, mana 0.5 0.618 ga narx kirdida, plus 150 pips harakat qilib berdi. Minimumdan maksimumga tortdi. 150 pips 0.5 zonadan buyga qarab ketgan. Har bitta harakat buyga. Narx maksimumni перехай qilyapti. Minimumdan maksimumga Fibonacci tortiladi, entry zonalarga tushib impuls bilan ketyapti. Yana maksimum перехай qilyapti. Minimumdan maksimumga Fibonacci tortamiz. 0.5 0.618 zonaga tushyapti-da, golni zonadan buy ketyapti. Keyin mana yana maksimum перехай qilyapti. Minimumdan maksimumga tortiladi. Narx entraga tushyapti-da, 200 pips buy ketgan. Lekin keyingi bizada narx nima qildi? Maksimumlarni soya bilan ololmagan, tasdiq bo'lmagan. Endi разгон qanaqa bo'ladi? Sizlarga 4 ta dars o'tilyapti, bitta o'tilganda. Sardor, a man bu запись qilyapsizmi ish qilib darsni? Chunki tez tushuntiryapsiz-da, hammasini yozib. Конечно. Xo'p, Запись rahmat. bordi. Aha, xo'p, rahmat. Разгон da bitta narsa e'tibor beringlar, sizlarni bizada разгон ga chorlamoqchi emasmiz. Chorlamoqchi emasman. Разгон har doim ortiqcha puldan разгон bo'ladi. Ortiqcha pul. Endi minimum M30, H1, H4 time framelarida narx bizaga bozor strukturasiga murojaat qilamiz. Maksimumni перехай qiladi. Перехай qilganidan so'ng korreksiyaga tushishi bor. Minimumdan maksimumga Fibonacci tortasizlar. Endi qaranglar. Разгон da endi bu yerda sizlarda mana 0.618 0.5 kerak bo'lmaydi. Faqat Fibonaccilarga 0.74 zonani qo'shasizlar, 0.786. Narx bizani zonaga tushadi va по-любому korreksiya oladi. По-любому korreksiya oladi lekin. Разгон счёт inglarga shu zonaga kelganda full ochasizlar. Bitta buy impuls beradi. Time frame'ga qarang. Misol uchun deylik, как Uzr, Muhammad Sardor, men bor uzr, shu yerda savolim bor. Bu yerda stop loss bo'ladimi yoki full kirib? Разгон da stop bo'lmaydi, akajon. Stopsiz bo'ldi, tushundim men. Разгон da stop bo'lmaydi. U endi stop bo'ladi. U juda katta bitta mavzu. Разгон tema o'zi katta mavzu. Просто men qo'shimcha ma'lumot Fibonacciga bog'liqligi uchun aytib o'tib ketaman. Azartli разгон bor, azartsiz разгон bor, SND разгон, SNR разгон, 6-7 xil разгон usuli bor. Uni Muhammad akam o'zlari dars davomida tushuntirib bersalar kerak, tushuntirib beradilar. Endi M30 da 30 pips take profit bir. H1 da 40 pipsdan 70 pipsgacha. H4 minimum 60 pipsdan 150 pipsgacha harakat qilib beradi. Mana shu zonalariz. Full kirasizlar, bitta impuls oladi. Mana sizlarda разгон. Endi kimda qanday savol bor? Mavzularni nazariyasi taraflama. 15 Hozir minutlikda yo'q. Sardor tushuntirib bergan hamma narsangizni real bozordan ham ko'rsatib bering. Tushunmadik uncha. Tez gapirdingiz. Yo'q, nazariyasini tushungansizlar, men mana реальный grafikdan endi ko'rsataman-da, opajonim, uzr. O'sha keyin boya Endi M qara- model bilan W modelda bitta joydan minimum maksimumlar bitta joydan разворот oladi dedingiz-ku. Xo'p. Bizga Muhammad sal boshqacharoq tushuntiruvdilar-da. Yo'q, o'sha Muhammad akam o'rgatgan usulda ketaveringlar. Bemalol. Endi qaranglar, Ho'p. Endi bozor strukturasi tarafidagi yuzlanamiz, yana o'sha trend bo'ylab Fibonacci tortish. Narx maksimumni pertkayib qilgan. Minimumdan maksimumga tortamiz, 0.5 dan qo'shib olamiz. 0.5, 0.6 zona. Narx zonaga kelmagan. Bo'ldi, keyingi setup qidiramiz. Bu yerda yana maksimumni pertkayib qilyapti narx. Sardor, a bu yerda зона интереса qolib ketdimi? Да, Yoki уже bu kelmagan zonaga. Bitta Yo'q, entry отмен. Bu yerga qaytadimi narx yoki уже Yo'q. qaytmaydimi? Уже bu yerda qarang, keyingi mana bu yerdagini impuls korreksiya bo'lyapti mana, impuls. Mana korreksiya. Yana impuls bilan ketyapti. Va maksimumni perxak qilgandan so'ng endi mana bu minimumdan, oxirgi minimumdan buni maksimumga tortasizlar. Keyingi уже yana entryga tushyapti impuls bilan. Entry zonamizdan narx уже 240 pips chiqib ketyapti. Trend bo'ylab основной bitta trend topib olinadi, shu bilan harakat. Yana keyin mana maksimum perxak bo'lyapti. Oxirgi minimumni maksimumga tortamiz. Entry zonaga tushyapti. 05 06 18 narx bitta impuls bilan 250 pips ketyapti. Yana bitta maksimum, yana perxak bo'lyapti mana bu yerda. 15 minutda 200 pips yurib beryapti. Bu zo'r. Bu zo'r degan. Minimumdan maksimumga tortamiz. Oxirgi minimumdan mana. Shunday kirganda bitta limitimizni olib, mana 05 06 18 zonaga kirgan, mana kirgan va impuls bilan 250 pips. Har bitta entrylar 250 pips bo'lyapti-da. Har bitta impulsini o'zi. Uncha zo'r. Yana maksimum perxak bo'lyapti. Endi bu mani entrylarim shunaqa bo'ladi. Endi, bilmadim, чётко entry beradi. Mana Вообще maksimum zo'r. minimumdan maksimumga Fibonacci tortasizlar. Narx full limitda olgan eng zo'r maza qilib yuboradigan joyi full limit 0.786 ni ham olyapti-da. Impuls bilan ketyapti bozorga mana 300 pips bitta impulsni o'zi. Bu o'ta zo'r Sardor? ekanda. Aha. Sardor, shunda buni qayergacha borishini biz bilmaymiz, to'g'rimi? Belgilanmagan-ku, Qarang, uni qayergacha borishi. Trend bo'ylab mana trend o'sib ketyapti-yu, uptrendda. Bitimni umuman yopmaysiz. Qachonki trend разворот olsa yopasiz. Qarab turish kerak ekanda. Misol uchun, masalan qarang, sizlar o'zinglarga ham tushuntirilgan, ya'ni qanaqa qilib bozor strukturasi bilan harakat qilish. Ya'ni bozor strukturasida bitta qoida bor. Hozir sizlarning ichingizda hammada shunaqa bitta voqea bo'lgan. Katta zarar ushlagansizlarda, ozroq foydaga chiqsa, yopib yuborgansizlar. Bozor strukturasi shuning uchun kerak. Biza ko'proq foydani ushlaymiz, biza kam zarar ko'ramiz. Qachonki qoida qilib yozib qo'yinglar, qachonki trend разворот olsa, trend bo'ylab ochgan bitimlarimizni yopamiz. Mana bu yerdagi bitimlarimizni hali yopmaganmiz. Misol uchun, mana pastdagi entry nima uchun? Trend chunki o'suvchi trendda ketyapti. Misol uchun, mana bu yerdan kirgan entrylaringiz mana bu yergacha bitta bitimiz 900 pips, ikkinchi bitimiz mana 800 pips, uchinchi bitimizni o'zi 570 pips, mana keyingisi 300. Уже siz 3 ta 4 ta entry bilan 2000-3000 pips foyda olyapsiz, 001 bilan ham 200-300. Bozor strukturasida shunaqa narsa bor. Trend qachonki разворот olsa, siz bitimlarni save qilasiz. Ungacha yopmaysiz. Потом stop loss qanaqa bo'ladi? Misol uchun, 0.786 zonadan pastga tushadi-yu, misol uchun mana keldi. Oxirgisi ham уже 0.5 zonadan buyga ketgan ekan. Endi mana har bitta entry Sardor, qarang. Birni tagida ham qo'ysa bo'ladi stop lossni. Ja odam qo'rqsa, mana shu birni tagida sal pastroq plus 10 pips Bo'ladi. qilib. Bo'ladi. Balansga qarab risk to'g'ri ushlasanglar, основной stop minimumda turadi. Chunki ko'proq stop losslar minimumda turadi. Minimumda. O'shanda ham minimumlarni tana bilan olsa yopiladi. Tana bilan. Endi mana qaranglar, hozirgi mana men masalan tarixdan olib gapirmayapman-da. Men bozorda hozirgi holatda ishlab berib turganman. Shunda maksimum perxak qilgan, minimumdan maksimumga Fibonacci tortiladi. Va 0.5, 0.618 zona shunday kirganimizda mana impuls bilan ketyapti. 145 pips. Mana дальше mana ushyapti. Уже 150 pips turdi. Mana. Lekin mana shu, если что, даже 0,74, 0,78ga ham tushishi mumkin, a? Да, mana shu yerda zonadan qarang, o'zi mana bu yerdan hozir biz 150 pips foyda oldikku. Qaytib tushgandan keyin minimal risk qilinadi, chunki bu Fibonacci уже bir marta ishladi. Agar 0,5 zonadan kucholmay shunday impuls bilan kelib anaqa qilsa edi, oqib ketsa edi, 0,786dan uchib ketardi bunday. Lekin bizada hozir narx nima qildi? 0,5, 0,618 zonadan уже 150 pips surdi. Keyin mana 0,786ga tushgandan keyin minimal risk bilan, nima uchun? Biza уже Fibonaccidan foydamizni olib bo'lganmiz. Qarang, Sardor, manda ham shu yerda savol borda. Aynan hozirgi bergan zonangiz bor, 50 618. Uni bir marta ishlab berdi, do'st. U минимальный qancha pips otib yuborgan bo'lsa, bir marta ishlab bergan deb hisoblasa bo'ladi? Endi mani ishlash tizimim eng kami bitta 100 pips urishi kerakda yokida 70 pips. Time frame'ga qarab M15, M30da M1, M5 maksimum 50. M15, M30 minimum 50 dan maksimum 100 gacha. H1 minimum 60 pipsdan maksimum 150, 200 pipsgacha ketaveradi. Вообще zo'r ekan bu strategiya. Endi qaranglar, bitta shu yoqqa mayli, sizlarga ключ imni beraman, o'zim ishlaydigan ключ. Fibonacci bilan ishlayotganinglarda take profitni aniqlashni yo'li bor. Qizg'anchiqlik qilishni yomon ko'raman, aytib o'tib ketishim kerak. Shundan boshlang, shundan boshlang. Qaranglar, maksimum PRH bo'ldi, to'g'rimi? Ha. Biza entry zonani minimumdan maksimumga tortdikda, 0,5 kirish zonani aniqlab oldik. Chiqish zonani mana bu maksimumdan bunga tortasizlarda, mana bu уровень lari sizlarga take profit bo'ladi. Birinchi take profit 0,5, ikkinchi take profit 0,618, a full take profit 0,786 bo'ladi. Man shu narsani qilsangiz kerak deb kutib turdim lekin. 165 pips уже uchibdi. Ketyapti mana. Bu strategiya просто bozorni boshqaradi. Просто bozorni boshqaradi. Mana amaliyotdan ham sizlarga ko'rsatib, уже mana shu yerdan biz stop olgan joyni ko'rdinglarmi? Yo'q. Faqat trendga to'g'ri tushib olish kerak. Kimda qanaqa savollar bor mavzu bo'yicha? Hazm qilyapmiz. Rosa zo'r strategiya ekan lekin. Да. Strategiya kuchu temalardan. Вообще, hozir hammasini test qilish kerak qarab bozorda. Да. A bu Sardor, shunda kamida 15 minutlik time frame'da ishladiylik a Fibonacci'ni. Да, kamida M15. Ha, M15 da ham ishlaydi, demak. Да, конечно. M1, M5 da ham ishlaydi. Faqat Sardor, kam. sellni ko'rsata olasizmi yoki faqat hozir buyni ko'rsatib bera olasizmi? Hozir masalan bu yoqqa faqat uptrend bo'lgani uchun sell trendda maksimumdan minimum topsak bo'ladi. Mana misol uchun kichkina time frame'ga o'taman, mana bu yerda ichki down trend yasaganmiz mana. Mana bu yerda minimumni kelib parallel qilgan, mana asosiy minimum mana bu yerda turganida bozor strukturada maksimumdan minimumga Fibonacci tortaman 0,5, 0,618. Keyingisi yana minimumni parallel qilyapti. Mana tana bilan oldi. Maksimumdan minimumga Fibonacci tortaman 0,5, 0,618. Har bitta impulsni hisoblanglar. Birinchi entrylaringiz 400 pips, ikkinchi entrylaringiz 400 pips. Уже 800 pips shu ostida. Mana yana down trend. Narx minimumlar parallel qilyapti. Oxirgi maksimumni minimumga tortamiz, bunga kelmagan. Keyingisi yana minimumlarni parallel qilyapti bu yerda. Maksimumdan minimumga tortamiz. Mana 0,5, 0,618 plus 0,786 zonani ham o'sha olganda impuls, bitta impuls bilan tashlab yuborilgan 600 pips. Yana keyin minimumlarni parallel qilyapti. Maksimumdan Minimumga Fibonacci tortamiz. Entryga tushyapti, impuls bilan oqyapti. Tamom. Mana downtrend holati. Kimda qanday savollar bo'lsa beraveringlar. Hamma savolga javob topamiz. Tushunarli, lekin strategiya ekan. Nechta dars o'tgan, o'tib berganlar Muhammad akam? Sakkizta dars o'tdi. Sakkizta dars o'tdik. Запись o'chirdim, yozib olindi dars.